Juda tez ozish mumkinligiga ishonasizmi? Unday bo'lsa, videoni oxirigacha tomosha qiling. Barchangizga assalomu alaykum. Siz bilan shifokor Muhammad Erkinjonovich. Ishonasizmi? 7 kundan 21 kungacha bo'lgan oralig'ida to'g'ri ovqatlanib, kerakli ratsionga kerakli ovqatlarni tanlagan holda 1,5 kilodan 7 kilogacha ozish mumkinligi bor desam, ishonasizmi? Bundoq bo'lsa, ushbu ekraningizda ko'rib turgan Telegramga o'tgan holda kanalga obuna bo'lasiz va adminlarni любой iga "Menga parhez tashlab ber" desa, sizga 21 kunlik to'g'ri ovqatlanish parhezini tashlab beradi. Ushbu aksiyamiz barcha kanalimizga yangi o'tgan obunachilarga bag'ishlanadi. Ha, aytgancha, siz kanalimizga doimiy obunachimisiz? Unda bizni qilayotgan yaxshi ishlarga sherik bo'lish uchun kontaktlaringizni shifokor Muhammad Telegram kanaliga qo'shib qo'ying. Hammanglarga e'tibor uchun rahmat. Video manfaatli bo'lgan bo'lsa, like tugmasi siz uchun. Yana shunday foydali kontentlarni o'tkazib yubormaslik uchun bizni sahifamizga obuna bo'ling.